Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Sizlarni talab va takliflaringizga binoan yana ikkita antiorum bargimizni kesib oldim. O'zi antiorum gulim bir ahvolda edi. Endi umuman ham kal bo'lib qoldi. Mana bunday yarador barglarni ham kesib olishga majbur bo'ldim. Effekt bo'ladimi yo'qmi bilmayman. Xullas, menga shunaqa taklif bo'ldi. Bitta bargini olib torfga ekib tiplichka qilib ham ko'ring, ko'rardik qaysi biri birinchi effekt berarkan, qaysi birida yaxshi effekt bo'larkan, shunga qarab biz ham ko'paytirardik degan maqsadda mana shunaqa taklif bo'ldi. Xullas, hozir o'sha insonni taklifini inobatga olib yana ikkita bargini kesib oldim. Hozir bitta bargini tiplichka qilaman, bitta bargini suvda tomirlataman karnivenz olib. Xullas, menimcha mana bu sog'lomroq bargina torfga ekib olishimiz kerak teplichka qilish uchun. Mana bunisini esa suvga tomirlatishga qo'yaman. Demak, boshladik. Kichkina stakanchaga torf sovoldim. Hozir buni to'ldirib sovolaman torfni. Mana torfni to'ldirib soldim. Mana bunisiga karnivenlik suv qilaman. Mana bu gulimizni bargini tagidan kesib olishimiz kerak. Mana shu yerdan detga chiqaradi, chiqarsa ham bu yoqdan chiqarish qiyinroq bo'ladi. Shuning uchun mana shu joydan kesib olamiz. Bismillah. Mana kesib oldim. Endi buni karnivenlik suvga bitta botirib olaman. Mana shu stakanchamizga hozir ozgina karniven sovib olaman. Karniven tomirlarni yaxshi rivojlanishi uchun yordam beradi. Mana qoshiqni uchida, kichkina qoshiqchani uchida sovolaman. Balkim buni ozgina karnivenni o'ziga ham botirib olsak ham bo'lar menimcha. Mana tekkizib oldim karnivenga. Bu ham bir usuli. Bizda nima ketibdi? Bo'lsa birdan bo'la qolsin. Mana shunday qilib o'tirg'izamiz va ustidan torf qo'yamiz. Mana shunday qilib ikki bolamiz, mana ustidan torf qo'ydik. Endi mana bu karnivenlik suvimizdan ozgina ustiga quyib olamiz. Menimcha yetarli. Bo'ldi. Buni hozir mana buni ustiga yana ozgina suv solamiz. Suvimiz kamayib qolmasligi uchun. Xullas, bu ikki bo'lganimizni salofanga tiplichka qilib soyib qo'yamiz. Mana shunday qilib
ikkiga olib qo'yaman. Ikkinchisini karnivenlik suvga suvda tomirlatish uchun qo'yib qo'yaman. Buni 2 santimetr uzunlikda qilib kesib oldim. Menimcha buni ham yana ozgina kesib tashlaymiz. Mana 1,5 santimetr. Mana shunday qilib suvda qoldiraman buni. Suvda tomirlatishga qo'yaman. Ko'ramiz, endi bizda shunday qilib 4 xil usulda ko'paytirishga qo'yildi. Suvda tomirlatamiz, teplichka qilib tomirlatamiz. Bundan oldingi video roligimda qo'ygan ko'rsatgan barikchalarim bor, ularni bittasini aloe guliga botirib ekdim, bittasini oddiy shunchaki torfni o'ziga ekib qo'ydim. Xullas 4 xil usulda ko'paytirishga qo'ydik. Ko'ramiz, qaysi biri effekt berar ekan. Bunga ham tuproq qurishiga qarab suv berib turaman. Ozgina-ozgina shamollatib turaman. Salafanni ozgina birta chekkasini ochib qo'yib, bu esa shu holda turadi. Endi qaysi biri bizga natija beradi hali bilmaymiz. Kamida 2-3 oy vaqt ketadi. Sabrli bo'lamiz va kuzatishda davom etamiz. İnşallah hammasi detga bersin-da, hammasini qo'llash hammamizga nasib qilsin. Sizlarning takliflaringizni yerda qoldirmaslik uchun antiyurum gulimni kal qilishga ham rozi bo'ldim. Sizlarning har bitta fikringiz men uchun alohida e'tiborga loyiq. Hurmatli kuzatuvchilar, kanalimni kuzatishda davom eting. Mehmon bo'lsangiz kanalimda obuna bo'ling va videolarimizga like bosing. Keyingi video roliklar orqali ko'rishguncha sog'-salomat bo'ling.